Bizga spor ketyapti. Mana San Sebastian cheesecake 1 minut ichiga yeb bersa, 10 ta beramiz. Shu baliq hovuzi ishchilarning orasidan bo'lyapti. Sponsor ko'rsatmaymiz. Mana shu qizimiz esa 10 ta olib beraman. Qizlar bilan birga yeydi. O'zi yeyolmasa 5 ta olib berasan bizga. Ketdimi? Faqat 1 minutni ichiga bo'lishi kerak. Mana start shunday bo'lsa ham ketadi. Qani ketdik. Qani, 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 ko'ramiz, qani qizlarni. Давай, давай, tez, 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 tez. Chaqir. 30 sekund bo'ldi. Vaqt uchib ketdi. Tezroq, tezroq, tezroq. O'nta Sebastian olib beradi. Ha, yo'q bo'lmasa 5 ta savol berasan. 20 sekund qoldi. Tezroq, tezroq. Mevalar kirmaydi, faqat Sebastian o'zi kiradi. Qani, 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 qani. Qani, qani, qani. Yedi, yedi, yedi. Gap yo'q, gap yo'q. 10 ta Sebastian olib beramiz o'zi qizlarga. O'yinimiz 10 ta Sebastianlik bo'lib qoldi. Siz ham Baliq hovuz Instagramga shu videolar tushmoqchi bo'lsa, bemalol kelib mana shu kontentda qilishimiz mumkin. Sizlarni kutib qolamiz. Qibray Chirchiq baliq hovuzga, San Sebastian cheesecake'damiz. Qibray Chirchiq baliq hovuzga bilan bemalol sizlarni kutib qolamiz. Mana biz va'da qilganda sekundini ko'rasizlar, soatni ko'rasizlar. 10 ta San Sebastian cheesecake'larimizni qizlarimiz tayyorladi. 10 ta va'da мужик сказал, мужик сделал deydi. 10 tasini mana siz qizlarimizga hozir beraman. Mana shu San Sebastiandan chiroyli kelib, bemalol Qibray Chirchiq baliq hovuzdan yeb ketsalar bo'ladi. O'yin haqqoniy bo'ldimi? Gap yo'q, rahmat mana. 10 ta San Sebastian qizlar bilan mazza qilib yeysiz.